Xo'p, akalar, bu Sparkni bilasizlar, o'zimni akamni mashinalari. Akalar, shu yerda ham sizlarda o'yladim, ketsa boydan kelsin, akamda puli bor, bilinmaydi. Xo'p, o'zimni подписчик larim uchun bu mashinani, akalar, narxini 5800 dollarga tushirib qo'ydim, akalar. 6200 dollar qo'ydim, 400 dollar tushirib qo'ydim, akalar, mashinani narxini. Xo'p, diska ballonni bilasizlar, akalar, 400 dollarga qo'yildi, hali 300 kilometr yurgani yo'q. Краска top toza, benzinda yurgan, 130 ming yurgan Spark, akalar. Yili 2017, akalar. Olib maza qilib minib yuboray turgan joyi, akalar. Salonlarni ham ko'rsataymiz, salonlarni qaranglar, akalar. Mashinani состояния sidan, turishidan javob, akalar, 23 24 Spark bilan bir xil, akalar. Mashinani ko'ryapsizlar. 130 ming yurgan bor yo'g'i. Mashina masla mashina, akalar. Salonni hidini ham qaranglar, mazza. Banan stoplargacha qo'yib qo'yilgan, hamma narsasi bor. Olasizlar, akalar, minasizlar. Shu yerda ham maza sizlarda o'yladim, akalar. Olib maza qilib minishlaring uchun, akalar, 5800 dollar nima deyapti, akalar? Tayyor sifat, bir tomchi краска yo'q, bir tomchi краска chiqib qolsa, akalar, biz javob, muammosi yo'q, akalar. Olib maza qilib minaveradigan joyi. Видеорегистратор hamma narsasini beraman deyaptilar. Diska ballonlargacha yechmayman. Bo'lsa подписчик laringga bo'lsin, uka, dedilar. Qiziqqanlar bemalol, akalar, Telegram kanalda nomerlari bor, bemalol o'zlariga aloqaga chiqib, bo'lmasa manzilimiz SMB binosini oldi, Burger House kafeda, ismlari Umidjon bo'ladi. Bemalol kelib baraka qilib olaverasizlar, akalar. O'zlari shu yerdalar. 6200 lik mashinani, akalar, 5800 dollarga срочно joyiga, akalar. O'zimizni jiyanni Koreyaga jo'natyapmiz, o'shani hisobiga срочно bo'lib qolganiga 5800 dollarga ketsa boydan ketsin, bilinmaydi. Sizlar uchun, akalar, maza qilib olishlaring mumkin. Maza qilib mininglar, akalar, tayyor.